Assalomu alaykum. Qarang, ajoyib kommentariya. Bunga ishonsa bo'ladimi? Avvalambor bunday ajoyib savol berganingiz uchun sizga katta rahmat. Internetda hozir yolg'on juda ko'paygan. Ishonish, ishonmaslik har kimning o'ziga havola. Lekin biz taqdim etayotgan ma'lumotni tekshirib ko'rish imkoniyati bor. Keling, avval tekshirib ko'ring. Telegramga o'ting, Telegram botlarimiz bor. Hamma ma'lumotlarni olishingiz mumkin. Ishonch hosil qilgandan keyingina sarmoya kiritasiz. Ishonishingiz uchun biz beradigan ma'lumotlar hammasi bepul. Tortinmasdan so'rang, biz javob beramiz. Ma'lumotlarni o'rganing. Bizning kompaniya shaffof ishlab turibdi. Hech kim norizo bo'lgani yo'q. Rasmchani bosing, profilimda telefon raqamim, Telegram личка m bor. Men bilan bog'laning yoki kommentariyada plyus belgini qoldiring, men o'zim sizga javob beraman. Marhamat, ma'lumotlarni oling, keyin qaror qabul qiling.